Subsidiya bo'yicha ko'pchilikni qiziqtirayotgan va qiynayotgan savollarga javob berib o'taman. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan ko'rishib turganimdan mamnunman. Hozirgi paytda respublikamizda ipoteka krediti uchun davlat subsidiyasini olish bo'yicha arizalar qabul qilinmoqda. may.gov.uz sayti yoki da bo'lmasa davlat xizmatlari markazlari orqali shu arizalar qabul qilinishi jarayonida, ya'ni fonida hamyurtlarimizni juda ham ko'plab savollar qiynamoqda. Ushbu savollarga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Undan oldin videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish hamda videoni albatta yaqinlarga ulashish yodingizdan chiqmasin, chunki xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Hozir o'tirgan xonam ham, to'g'rog'i xonadonim ham subsidiyaga beriladi. Ko'rib turgan holatingizda, ya'ni qaysi ma'noda to'liq ta'mirdan chiqqan birlamchi jihozlarga ega qolaversa, agarda oladigan bo'lsangiz, bu faqatgina Navoiy viloyati, Navoiy shahrida, Toshkent yoki boshqa viloyatlarda emas, faqatgina navoiyliklar uchun. Ushbu ajoyib yangilikni aytib ketishim kerak. Agarda siz subsidiya asosida xonadon xarid qiladigan bo'lsangiz, sizga tayyor holatdagi xonadon mana shunaqa tarzda topshiriladi. 1-2-3 xonali kadastr hujjatlari bor. Qolaversa, uyga bonus tariqasida gilam, muzlatgich, televizor, mikroto'lqinli pech, changyutgich, kir yuvish mashinasi, qolaversa 1 yillik internet, ya'ni Wi-Fi ga ulanishni abonent to'lovi ham amalga oshirib beriladi. Bunaqa bonusni faqat Navoiy viloyati, Navoiy shahrida joylashgan Yangi hayot qurilish kompaniyasi taqdim etadi. Ekraningizda ko'rinib turgan raqamlar orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Endi esa subsidiyaga to'xtalib o'tamiz. Subsidiyaga hozirgi paytda boshlang'ich to'lov uchun 30 million so'm ajratiladi va ipoteka kreditini 6% 5 yil davomida to'lab beriladi. Bu qancha summani tashkil etadi desanglar, hozirgi paytda 327 million 250 ming so'm bank ajratadi. Agarda 327 million so'mni 18% dan hisoblaydigan bo'lsak, bu oyiga taxminan 5 milliondan chiqadi. Maksimal kredit summasi bo'yicha hisoblab beraman. Shundan 1 million 900 ming so'mga yaqin summani davlat to'lab beradi. 3 million 200 mingga yaqin summani mayda summachalar bor. Subsidiyachini o'zi to'laydi 5 yil davomida. Subsidiyani imtiyozi shundan iborat. Endi subsidiya berilgandan keyin siz albatta yoningizdan qo'shimcha mablag' qo'shish shart. Buni faqatgina o'sha tanlayotgan uyingizga qarab qurilish kompaniyasini o'zi hisoblab beradi. Ya'ni bu subsidiya degani to'laqonli uyni olish yoki deb bo'lmasa, o'sha subsidiyani puliga tayyor uyga kiraman degan fikrlash juda ham xato narsa. Bu shunchaki yordam sifatida beriladigan mablag' hisoblanadi. Keyin ko'pchilik so'raydigan savol: subsidiyaga topshiryapman, nomimda kreditlarim bor, menga beriladimi deydi. Birinchi navbatda sizni oylik rasmiy daromadingiz bo'lishi kerak, ya'ni siz muqim ishda ishlashingiz kerak. Aynan davlat korxonasi bo'lmasa ham, xususiy sektorda bo'lsa ham, oyligingiz 2 million 800 ming so'mdan boshlanishi kerak. Albatta, bunda er-xotinniki inobatga olinadi. Agar uylanmagan bo'lsangiz yoki turmushga chiqmagan bo'lsangiz ham, 2 million 800 ming so'mdan oylik daromadingiz yuqori bo'lishi kerak. Buni albatta inobatga oling, ya'ni rasmiy daromadga ega bo'lmagan shaxslarga subsidiya berilmaydi. Men ishlayman, lekin mehnat daftarchasi yuritilmaydi desangiz, bu ham o'tmaydi, chunki soliq inspeksiyasi sizga ish haqingizni chiqarib bermaydi va buni natijasida subsidiya ololmay qolishingiz mumkin. Qolaversa, uying nomingizda ko'chmas mulk, yer bo'lishi mumkin, uy bo'lishi mumkin, hovli bo'lishi mumkin, bo'lmasligi kerak, kvartira ham bo'lmasligi kerak. Va o'sha nomingizdagi kreditlaringizga va kredit tarixingizga albatta bank qaraydi. Chunki kredit ajratish jarayonida bu narsalar albatta inobatga olinadi. To'lov qobiliyatingiz, nomingizdagi kreditlar, kredit tarixingiz, kreditlar bo'ladigan bo'lsa oylik to'lovlari, sizni oylik ish haqqingiz, siz subsidiya olganingizdan keyin, subsidiyaga uy olganingizdan keyin to'lolmay qolmaysizmi? Bularni albatta bank o'rganib chiqadi. Keyin oylik maoshni ham aytib o'tdik. Yana bir savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Subsidiyaga hovli olsam bo'ladimi, eski domladan olsam bo'ladimi deyishadi. Yo'q, faqatgina birlamchi kadastr hujjatlariga ega bo'lgan kvartiralardan olish mumkin. Faqatgina birlamchi eski domdan olaman yoki deb bo'lmasa hovlidan olaman degan
fikrlar bilan xomtama bo'lmang, faqat birlamchi. Agarda dom topa olmaydigan bo'lsangiz, 4 oy muddat beriladi. 4 oy muddatda dom topa olmaydigan bo'lsangiz, kvartira avtomatik tarzda subsidiyangiz ko'p ketadi. Bu subsidiya davlat tomonidan beriladigan yordam mablag'i hisoblanadi va uni qaytarib bermaysiz. Qaytarib bermaslik sharti bilan beriladi. Sodaroq aytadigan bo'lsak, sovg'a tariqasida beriladi. Qolaversa, xonadon xarid qilayotgan paytingizda ham uni notarial harakatlari, bu xarajatlari, bu harakatlari, bu kreditni rasmiylashtirish harakatlari bor. Bularni ham albatta o'zingiz qilasiz. Lekin Yangi hayot qurish kompaniyasida bunaqa emas. Siz xonadon xarid qiladigan bo'lsangiz, kompaniyani o'zi kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish, xarajat harakat hammasini o'zi qilib berasiz. Faqat tushib kelasiz, subsidiya xabarnomasi, pasportingizni berasiz va tayyor uyga ko'chib kirasiz. Bunaqa imkoniyatda Navoiy viloyati, Navoiy shahrida joylashgan Yangi hayot qurilish kompaniyasigina taqdim eta oladi. Keyingi savolimiz, subsidiya bo'yicha qayerdan uy olish mumkin? Ya'ni, masalan, sizga subsidiya chiqdi, ko'pchilik Toshkent shahridan, Toshkent viloyatidan uy olishga harakat qiladi. Afsuski, buning imkoni yo'q. Faqatgina doimiy ro'yxatda turgan viloyatingiz bo'yicha subsidiyaga xonadon olishingiz mumkin. Masalan, siz Buxorodansiz, Qashqadaryodan, Surxondaryodan, Sirdaryodansiz, faqat o'sha viloyat miqyosidagina xonadon xarid qilishingiz mumkin. Boshqa viloyatdan uy olishni imkoni yo'q. Qolaversa, bu subsidiyani pulini naqd pul shaklida olish yoki da bo'lmasa kimgadir hadya qilishni ham imkoniyati yo'q, chunki bunaqa savollar ham berilgan. Keyingi savolimiz, subsidiya necha yoshdan necha yoshgacha beriladi? 18 yoshdan boshlab shu pensiya yoshiga qadar beriladi. Agarda siz yana bir narsa aytib o'tishim kerak, harbiydan pensiyaga chiqib ish faoliyatingizni davom ettirayotgan bo'lsangiz ham sizga subsidiya ajratilish ehtimoli baland bo'ladi. Albatta, subsidiyaning o'ziga yarasha ijtimoiy mezonlari bor. Bular og'ir ijtimoiy holatga tushib qolgan, boquvchisini yo'qotgan, chekka hududlarga, olis hududlarda borib ishlayotgan, umuman olganda o'ziga yarasha talablari bor. O'sha talablarga muvofiq subsidiya ajratiladi. 182 sonli qarorda batafsil berilgan. Yana bir savol bor. Bu savol quyidagicha: men chet elda ishlayman, misol uchun Rossiyada, Turkiyada, boshqa davlatlarda ishlayman. Mana subsidiya asosida uy olsam bo'ladimi? Afsuski, yo'q. Faqatgina Rossiyada orqali yoki Rossiya emas, umuman tashqi mehnat migratsiyasini Labor Migration degan dasturi bor, shu orqali ketganlar subsidiyaga ariza topshirishi mumkin, chunki o'sha yerda o'zida band ko'rsatilgan Labor Migration dasturi orqali ishlaydi degan. Lekin yana bir narsa bor. Mayli, misol uchun topshirib ko'ring, hafsalangizni pir qilish niyatim yo'q, lekin afsuski, sizni O'zbekistonda emas, chet elda rasmiy daromadingiz bo'lganligi uchun u soliq idoralarida qayd etilmaydi. Chunki banga ko'pchilik aytishgan, men Rossiyada yoki boshqa davlatda qonuniy mehnat asosida, mehnat shartnomasi asosida ishlayman, menga nima uchun ajratilmaydi deganda, O'zbekistonda soliq idoralarida sizni oylik ish haqingiz chiqmaydi, shuning evaziga ham subsidiya afsuski ajratilmaydi. Qolaversa, subsidiya bo'yicha daromad solig'ini qaytarib olish mumkin, faqatgina subsidiyaga uy olganingizdan keyin 1 yil mobaynida to'lovlarni amalga oshirasiz va 1 yildan keyin soliq deklaratsiyasini to'ldirganingizdan so'nggina sizga daromad solig'i bo'yicha imtiyozlar qaytarib beriladi. Umuman olganda, subsidiya bo'yicha eng dolzarb qiynagan savollarga javob berishga harakat qildim va yana bitta savol qolib ketdi. Shu asnoda yodimga tushganlar bo'lsa aytib ketaveraman. Avtomobil bor nomimda. Nomimda avtomobil bo'lsa, subsidiya chiqadimi deb so'rashadi. Albatta chiqadi. Avtomobil inobatga olinmaydi, chunki bu yerda faqatgina ko'chmas mulk nazarda tutilgan. Ya'ni nomingizda uy, yer, kvartira bo'lmasligi kerak. Maksimal darajada savollarga javob berishga harakat qildim. Qandaydir savollar qolib ketgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish hamda videoni yaqinlarga ulashish yodingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar, charchamanglar.